amaliy yordam tadbirkor uchun nima qilsam menga xodimlar kelishi boshlaydi. Birinchi qilish kerak bo'lgan narsa, men tavsiya bergan bo'lardim, o'sha e'lonni chiroyli qilib yozish. Bir. Qatki yozing. Qatki qaysi sayt orqali qidiring? Bitta hozir men misolchi mana mana shu saytda siz topasiz deya olmayman, chunki misolchi go'sht ishlab chiqaradigan sexga boshqa xodim kerak, misolchi distributorga boshqa xodim kerak va hokazo. Lekin nima qilish mumkin? Beriladigan tavsiya, siz boshida mayli ozgina byudjet ajratib, har xil saytlarni, har xil istochniklarni ko'ring, ya'ni har xil manbalarni. Keyin shunaqa o'zi alohida shablon bor, hisoblaydigan. Oxirida siz qaysi manbadan oldingiz, qaysi manbadan necha pul sarfladingiz, qaysi odam keldi, qaysi etapdan o'tdi. Ya'ni agar o'sha shablon bo'yicha siz uni tahlil qilsangiz, bilasiz-ku, demak, misol uchun oddiy aytaylik, ya'ni bitta saytda aytgim kelmayapti, misol uchun mana shu saytdan keladiganlar demak. Aytiling, aytiling. OLX ga berdik. OLX dan misol 20 ta odam keldi, 20 tasi ham birinchi etapdan o'ta olmadi. Ya'ni birinchi etap deganda shortlisting deydi, ya'ni rezyumesini ko'rdingiz-da, bizga to'g'ri kelmas ekan desa, intervyuga ham chaqirmadingiz hali. Misol uchun 20 tasi intervyudan ham o'tmadi, misol uchun. Aytasiz-ku, demak, bu pozitsiyaga OLX ni berishim menga to'g'ri emas ekan desa. Lekin boshqa joyga beruvdingiz, yetta 5 ta xodim keldi, 5 talasi ham birinchi etapdan o'tdi. Zo'r, ya'ni qarang, hozir oddiy narsalar ham yo'q-da bizda anaqada. Ya'ni rezyumesini ko'rdik, u ko'rish uchun ular qatki borish kerak. Telegramga mi, emailga mi qatki boradi odatda? Endi hozir bizda hamma Telegramdan foydalanmoqda. Bo'l, Telegramga rezyume yuborish kerak. Rezyume yuborish bilmasa ham uje o'tmadi birinchi etapdan, hisoblaymiz. Oddiy rezyume to'ldirish bilmasa. Endi u ishi darajasiga menimcha qarash kerak. Agar siz misol uchun sotuvchi olmoqchisiz yoki misol uchun ofis xodimi olmoqchisiz deb u aytsa-ki, men rezyume qanaqa yozadi desa, siz bilasiz-ku, bo'lmaydi. Lekin siz omborxonaga odam olmoqchisiz, aytsa-ki, men rezyumeni bilmayman desa, balki o'rishib gaplashamiz. Telefondan xat ham so'rayman, siz menga aytib turdingiz mumkin. Zo'r, endi meni o'zimni kuzatuvim, lineyni personal olmoqchi bo'lsangiz, OLX'dan ko'p chiqar ekan. Misol uchun targ'ov agenti yoki qaysidir sex ishchisini olmoqchi bo'lsangiz, OLX'dan ko'p chiqadi. O'rta menejerlar bu HHRU, Headhunter. HHRU'dan o'rta menejerlarni ko'proq bizlar endi o'zimiz ham aytgan narsa qilganmiz, statistikani analiz qilganmiz, qayerdan qaysi xodim kelyapti deb. Top menejerlar LinkedIn'dan kelar ekan ko'proq. LinkedIn'dan asosiy deyarli hamma biznes egalari va top menejerlar LinkedIn'da o'tiradi. Bu bizani kuzatuv, hamma aytganingizdek har xil bo'lishi mumkin statistika. Chunki LinkedIn juda yaxshi, misol uchun biz foydalanamiz LinkedIn'dan, lekin mana shuni ko'rmanki, O'zbekistonda ham LinkedIn'da tushunmasa ekan-da, mana bizda ham. Yo'q, endi ko'rsatuvimizni tushunadigan qilishda maqsad o'rgatish.